Azat Nazar mikrofon aldı Sarvar Usman. Bugün her daim gidek Cuma günü Toshkentten mustaqil jurnalist Abdurrahman Tashanov. Abdurrahman, assalamu alaykum. Assalamu alaykum Sarvar aka. Abdurrahman, ertalabki xabarga qaraganda bugün Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibi Ban Ki-moon Toshkentda O'zbekiston rasmiylari, jumladan prezident Islom Karimov bilan uchrashish kerak edi. Hozir mana siz bilan tushdan keyin gaplashib turibmiz. Toshkent vaqti bo'yicha tushdan keyin uchrashib bo'lgan bo'lsa ham kerak. Endi nodavlat tashkilotlari vakillari bilan siz mana ezgulikni vakilisiz. Uchrashadimi, uchishi yo'qmi, hozircha bir aniq tiniq ma'lumot yo'q. Agar uchrashadigan bo'lsa, siz Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibiga oldiga qanaqa masalalarni qo'ygan bo'lardingiz agar ana o'sha uchrashuvga qatnashib qolsangiz? Mana hozir o'zimni masalan gaplarimdan, rejalarimdan tashqari bir necha iltimoslar, bir necha haligilar bo'ldi. Juda ko'plab fuqarolar, ayniqsa o'sha bizni hamkasblarimiz bo'lgan fuqarolar jamiyat vakillarini ayollari telefon qilishdi. Jumladan mana hozirgina Murod Jo'rayev ayol telefon qildi. Nima bo'ldi, Abdurahmon, uchrashdinglarmi? Ban Ki-moonga o'sha masalani qo'ydinglarmi degan. Keyin undan tashqari mana o'sha jizzaxlik huquq faoli, sirdaryolik huquq faoli Azam Farmonov ayollari telefon qilib o'sha Ban Ki-moon bilan uchrashuv bo'lmadimi va bizni erimiz taqdiriga oid biror masala ko'tarilmadimi deb telefon qilishdi. Bundan tashqari bir qancha shikoyatchilar, ya'ni bir necha yildan beri ishlari bitmay kelayotgan, hatto Birlashgan Millatlar Tashkilotigacha bo'lgan haligi instansiyalarga yozgan odamlar telefon qilishdi. Endi ommaviy axborot vositalaridan, ijtimoiy tarmoqlardan yaxshi bilishadi. Delegatsiyalar kelsa o'sha fuqarolar jamiyati, ya'ni biz bilan uchrashishi borligini. Lekin afsuski, shu paytga qadar umuman o'zi biz harakat ham qildik. Ban Ki-moon bilan uchrashuv uyushtirishga buyurdagi BMTni vakolatxonasiga hatto murojaat qildik. Lekin u kishini o'sha kun tartibi ziq ekanligini, u kishini o'sha fuqaro jamiyat vakillari bilan uchrashuv yo'qligini aytishdi. Endi o'sha savolga qaytadigan bo'lsak, eng muhim bir uchta masalani aytingchi, shu bugun uchun dolzarb bo'lgan uchta masala BMT bosh kotibini e'tiboriga havola qilinadigan. Shu bugungi uch masala men uchun dolzarb bo'lgan masala. Birinchi masala o'sha inson huquqlari, ikkinchi masala ham inson huquqlari va uchinchi masala ham inson huquqlari masalasi. Va buni sirasiga o'sha birinchi navbatda o'sha siyosiy mahkumlarni ozod qilish, qiynoqlarni bevosita to'xtatish. Mana hozir qo'limga bir o'sha qiynab o'ldirilgan bolani o'sha rasmlari kelib tushdi shikoyatlari bilan. Samarqandda mana bugun o'zi ommaviy axborot vositalariga bu haqda ma'lum qilmoqchiman. Qiynoqlarni to'xtatish va uchinchisi o'sha turli masalalardagi so'z erkinligi, din erkinligiga o'xshagan masalalarga ta'sir qilish. Endi BMTni tashkilotini o'zi bir qanaqadir tushsiz, qanaqadir bir hukumatlar bilan haligi munosabatlarida nima deydi, bir ilgari siljish yoki bo'lmasa bir faollik kuzatilmasligiga qaramasdan, lekin baribir nufuzli tashkilot bosh qotib har kuni ham mamlakatlarga kelavermaydi. Shuning uchun prezident bilan uchrashuvda aytaylik, siyosiy mahkumlar masalasini ko'tarilsa, hech bo'lmaganda 3-ta 4-ta o'sha mahkumlarimiz ozodlikka chiqishi mumkin edi. Afsuski, hali chaqiriqlarimiz o'sha bosh qotib darajasidagi yo uni o'rinbosarlari, uni yordamchilari delegatsiyaga yetib bordimi, yetib bormadimi, hatto buni ham bilmaymiz. Endi hozir siz aytayotgan masalalarga balki bilvosita, balki bevosita aloqasi bor bir yana bir yangilik, O'zbekistonda nodavlatchilarning tadbir o'tkazishi deyarli taqiqlandi deb sarlavhaladik, kecha xabar berdik. Yaqinda xabaringiz bormi, yo'qmi? Yaqinda qabul qilingan yangi nizomga ko'ra endi masalan siz ezgulik tashkiloti vakili sifatida, shu tashkilotni rahbarlaridan biri sifatida aytaylik 4 ta odamni olib kelib bir davra suhbati o'tkazish uchun ham Adliya vazirligidan yoki Adliya vazirligining viloyatlaridagi boshqarmalaridan tegishli ruxsat olishingiz kerak ekan 20 kun oldin. Juda murakkab bir mexanizm ishlab chiqilgan, hatto nimalar gapirilishi, qanaqa qog'ozlar ko'rsatilishi va hokazo va hokazo hammasi reglamentatsiya qilinibdi. Endi agar o'sha davlat suhbatiga bir chet ellik kelishi nazarda tutilgan bo'lsa, bir oy oldin ruxsat so'rashinglar kerak ekan. Shu paytgacha ham o'zi aslida juda yengil bo'lmagan bo'lsa kerak edi. Shu prinsipial farqi nimada oldingi tartib bilan shu yangi tartibni? Bilasizmi, yaqinda bizni boshimizdan shunaqangi voqea o'tgan, hatto Ozodlik radiosida bu narsa ham yoritilgan, o'sha Birlashgan Millatlar Tashkilotini
o'sha xalqaro haligi mehnat tashkilotini vakili kelib bizga bizni o'sha bilim darajalarimizni tekshirib bizda mehmon bo'lib turgan paytda o'sha adliya vazirligini xodimlari bevosita reyd uyushtirib bizni bosishdi va o'sha mehmonni olib kelib mamlakatdan deportatsiya qilib chiqarib yuborishdi, o'zimizga ogohlantirishlar berishdi, boshqa. Nimagaki biz mana shu tadbir haqida adliya vazirligiga ilgaridan murojaat qilmagan ekanmiz. Bu endi kechagi nizom qabul qilinishidan oldin bo'layotgan bir voqea. Bu avvalan bor edi, hali aytganingizdek. Bu bizni o'sha voqeamizdan keyin ancha muncha o'sha xalqaro doiralarda gap so'zlar bo'ldi, Jahon banki va boshqa haligi tashkilotlarda gap so'zlar bo'lgandan keyin Adliya vazirligi mana shu narsani maxsus nizom qilib kiritdi va kecha nizom matbuotda nizom haqidagi nima e'lon qildi. Nizomni o'zini hali ko'rganimiz yo'q. Nizomni o'zi o'sha O'zbekistondagi nodavlat notijorat tashkilotlari to'g'risida qonun talablariga to'g'ri keladimi yo'qmi, nizom qaysi darajada tuzildi, boshqa, bu haqda hali xabar topganimiz yo'q. Mana bugun o'sha nizomdan norozi bo'lib o'sha yuqori turuvchi organlarga sudga murojaat qilish masalasini o'ylayapmiz. Nizom baribir o'zi nizom, chunki u bir qandaydir me'yoriy hujjat, u qonunga asoslanmagan, ya'ni O'zbekiston Respublikasini nodavlat notijorat tashkilotlari jamoat tashkilotlari to'g'risidagi qonun talablariga u narsa to'g'ri keladimi yo'qmi hali uni bilmaymiz. Va meni bilishimcha mana shu qonunlarda hozir adliya talab qilayotgan, adliya nizomida talab qilinayotgan talablar yo'q. Ya'ni o'sha har qanday tadbirni bir oy oldin ma'lum qilish yoki 20 kun oldin u haqida kelishish degan narsa yo'q. Bu birinchidan. Ikkinchidan, bu yerda ikki xil standart bor. Mana kechagina O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis huzuridagi nodavlat notijorat tashkilotlarini qo'llab-quvvatlash degan bir jamg'arma bor. O'sha jamg'arma O'zbekistonda nohukumat tashkilotlariga go'yo g'amxo'rligini ko'rsatib 2 milliard so'm miqdoridagi grant mablag'larini ajratdi. Bu o'sha nohukumat tashkilotlarini bevosita boshqa lagerda, ya'ni hukumatni o'zini lagerida bo'lgan haligi gongo deymiz, endi o'shalarga bir tegishli bo'lgan holat. Endi bu hozirgi nizom bevosita o'sha biz va bizga o'xshagan haligi sal o'g'oyroq bo'lgan o'sha nohukumat tashkilotlariga qaratilgan haligi zarba deb bilaman. Hali aytganimdek, biz bu masala bo'yicha sudga murojaat qilmoqchimiz. Biz haqiqatdan mana shu nizom qoidalari, haqiqatdan qonunga, konstitutsiyaga va boshqa me'yoriy hujjatlarga to'g'ri keladimi yo'qmi bu masalalarni surishtirib, xullas biz bunga rozi bo'lmoqchi emasmiz. Chunki agar rozi bo'ladigan bo'lsak, har bitta tadbirni avvaldan ruxsatini so'raydigan bo'lsak, ruxsat bermaydigan bo'lsa, demak biz ishlay olmaymiz va bu yerda bizga o'xshagan rasman ro'yxatda o'tgan tashkilotlarni nima deydi erkinligi faqat o'sha qog'ozda bo'lib qolaveradi. Endi biz va bizga o'xshagan sal o'jayroq tashkilotlar dedingiz, biz deganingizda o'sha ezgulikni tushunyapman. Bilmayman, yana Surat Ikromovni tashkilotidir, haligi alyansdir, inson huquqlari alyansi bo'ldi, boshqa tashkilot yo'q. Albatta, masalan boshqa tashkilot yo'q, nima, lekin bevosita nima deydi, biz agar yo'qoladigan bo'lsak qanaqadir o'sha navbatda turadigan, bevosita ozgina bo'lsa ham tili bo'lgan, bevosita ozgina bir jonli odamlarga xizmat qilayotgan tashkilotlar ham bo'ladi. Masalan, odam savdosiga qarshi kurash olib borayotgan yoki bevosita hali ko'rinmasa ham xalq ichida qandaydir faoliyat olib borayotgan tashkilotlar bo'ladi va ularga navbat keladi. Hozir biz ko'rinayotgan tarafimiz, ya'ni masalan matbuotga chiqib turamiz, o'zimizni so'zimizni aytib turamiz, shuning uchun mana masalan ko'pchilikka ko'rinib turibmiz va ko'rinmay qanaqadir darajada bir savobli ishlar qilayotgan, yarim yo'qqa ishlayotgan tashkilotlar ham bor, ularga ham navbat keladi biz agar ketadigan bo'lsak. Va bu to'xtamaydigan bir nima deydi, mashinaga o'xshagan narsa, ya'ni haligi jazo koloniyasidagi haligi oxiri borib o'sha ofitser o'zini yutadigan darajada bir mashina, to'xtamaydigan bir mashinaga o'xshagan narsa. Ya'ni bu o'sha siyosat boraveradigan bo'lsa, oxiri borib o'sha yaxshi maqtay olmayotgan, haligi maqtashga kuchi yetmayotgan tashkilotlar ham yo'q qilishga olib keladi. Endi qarangda, hukumatni nazarida ezgulik va mana siz o'ziz aytgandek, siz va sizga o'xshagan o'jay tashkilotlar kurashilishi kerak bo'lgan tashkilotlar deylik, hukumat nazarida ezgulik va ezgulikka o'xshagan tashkilotlar kurashiladigan tashkilotlar. Tugatvorsa kurashuvchilar nima ish qiladi?
Yo, endi bu nima deydi? Bu shunday bir absurd bir hali harakatki, bularga topiladi. Doim kurashuvchilarga topiladi. Hali men yuqorida bir narsani aytdim. Mana masalan, o'sha avtoritar diktator rahbarlar birinchi o'ziga qarshi chiqqanlarni yo'qotadi. Ikkinchi jim bo'lib turganlarni yo'qotadi. Uchinchi hatto maqtamayotganlarni yo'qotadi va to'rtinchi yaxshi vaqt yo'qotganlarni yo'qotadi o'ziga nisbatan. O'zining siyosatini xuddi shu turdagi mexanizm ketaveradi. Ya'ni masalan, biz hozir o'sha kamchiliklarni aytib turibmiz qarshi biz albatta biz ketamiz, istiqbolli avlod yoki bo'lmasa Akmal Saidovga o'xshagan tashkilotlar yoki ombudsmanga o'xshagan tashkilotlar aytaylik, bugun jim turibdi, ertaga ularga ham navbat keladi va uchinchi kuni o'sha har xil yo'llar bilan o'sha mavjud o'sha davlatni tuzumi ideologiyasini maqtab yotgan tashkilotlar bor, senlar yaxshi maqtay olmayapsan deb ularni ham yo'q qiladi va shunaqangi yo'nalishda menimcha siyosat davom etaveradi. Kezi kelganda aytib qo'yay, ancha muncha e'tibor berayotgan bo'lsangiz, ancha muncha gapirib turadiganlar ham gapirmaydigan bo'lib qolishyapti va o'shanday ancha muncha hukumat pozitsiyasidan turib gapiradiganimiz ham gapirmay qo'yganini sababini bundoq deb tushuntirgan edi. Menga aytishdi, maqtamayam deyishdi Ozodlikdan. Deb Ozodlikka hukumatni maqtashi ham, maqtash uchun ham chiqmasligi kerak ekan. Albatta, gap shundaki, o'sha men hali lager degan masalani gapirdim. Lager, masalan, ikkita lagerga ajratish. Yaxshi biziki yoki dushman degan lagerga ajratish. Masalan, o'sha ezgulik hukumat ro'yxatda o'tgan, Adliya vazirligida ro'yxatda o'tgan, lekin dushman sifatida qaraladi. Nima uchun? Nima uchun? U bilan gaplashish mumkin emas. Masalan, hatto ezgulik hukumatni maqtab chiqqan taqdirda bu narsa unga kerak emas, chunki u dushman degan masala bor. Shuning uchun ommaviy axborot vositalarini ham ikkita lagerga ajratish kerak. Aytaylik, masalan, Xalq so'zi, O'zbekiston ovozi yoki bo'lmasa O'zbekiston radiosi, O'zbekiston televiziyasida O'zbekiston hukumatini maqtash mumkindir, lekin Ozodlikda, BBCda yoki Amerika ovozida O'zbekistonni maqtash keragi yo'q, chunki ular baribir hali odam bo'lmaydi, baribir bizni tanimaydi, baribir dushman degan bir haligi tushuncha bor va bu yuqoridan berilgan to'g'ridan to'g'ri instruksiya. Ha, xo'p, keling, juda og'ir gaplarni gaplashyapmiz. Og'ir gaplardan issiq kunda yengil narsalarga, yengil kiyimlarga o'taylik. Mana kecha bir blogerimiz Goodbye Lenin deb yozdi va O'zbekistonda yoshlar bemalol o'sha Leninni surati bor maykalarni, SSR degan yozuvli maykalarni bemalol kiyib yurganini yozdi va shunga o'zining munosabatini bildirdi. Aytdiki, yo'q, bo'ldi, endi voz kechishimiz kerak deb. Hurriyat gazetasi haligi inglizcha, masalan, meni quchoqla, meni o'p, meni sev, inglizcha yozuvlik. Men tarjimasini o'qiyapman. Shunaqa yozuvlar tushgan futbolkalarni, maykalarni qizlar kiyib yurganini tanqid qilib yozibdi kechagi sonida. Shu masalaga sizning munosabatingiz qanday? Endi bilasizmi, masalan, hozir siz bilan qancha gaplarni gaplashdik. Masalan, shuni o'ylaydigan odam bu haqda o'ylashi mumkinmi? Masalan, aytaylik, Pangimundan boshlab o'yladik. Pangimundan boshlab gaplashdik. Haligi nima deydi, siyosiy mahkumlarga keldik, undan keyin o'sha haligi ideologiya haqida gaplashdik. Shu narsalar haqida gaplashib, shu narsalar haqida o'ylash mumkinmi? Bular endi oddiy turmushdagi, oddiy nimadagi nimalar. Masalan, uni nima desam bo'ladi? Masalan, men uni hatto o'zim, masalan, shaxsiy fikrimni so'raydigan bo'lsangiz, uni hatto problema ham deb o'ylamayman, problema emas ham deb o'ylamayman, chunki bu haqda hali o'ylab ham ko'rganim yo'q. Sababi mana qanaqa o'ylar bilan, qanaqa xayollar bilan yuramiz, qanaqa tashvishlar bilan yuramiz. Lekin bu deganim mana masalan turmushni unutib qo'ydik, boshqa degani emas. Mana hozir siz bilan gaplashdim, oldin bir necha marta telefonimga tusha olmadingiz, men Chirchiqdan kelyotdim, o'sha baribir endi hayotimiz bor, bolalar, lagerga gaplashib kelyotdim, issiqda turib bo'lmaydi, har holda endi biz shaharda yashab nima qilib yurganimizgacha bolalarimiz lagerga borsin degan ma'noda. Lekin hali siz aytganday maykalarga keladigan bo'lsak, haligi yozuvlarga keladigan bo'lsak, endi odamlar baribir qanaqadir darajada arzon, qanaqadir darajada qulay bo'lsa, baribir sotib olib kiyaveradi. I love deb yozadimi uni, meni quchoqla deydimi, meni boshqa narsa qil deydimi, ish qilib baribir odamlar uni narxiga qaraydi, odamlar uni qulayligiga qaraydi, odamlar uni nima deydi, qanaqadir darajada nimasiga qaraydi va o'sha kompaniyalar o'zini targ'ib qilayotgan nimalar ham xuddi shunaqa odamlarni o'ziga tortish uchun, tovarni sotish uchun shunaqangi narsalarni tiqishtiraveradi. Bu sog'lom bozordan, oddiy bozor munosabatlaridan kelib chiqqan bir narsa. Shuning uchun uni Hurriyat yozadimi, boshqa nashrlar yozadimi,
kim yozgan taqdirda ham odamlar baribir iqtisodga qarab, zamonaga qarab, boshqaga qarab o'zini nima deydi, harakatini qilaveradi. Yo, endi men aytamanki, ba'zida biz jurnalistlar jamiyatni bir qolipga solish masalasida O'zbekiston hukumatidan ham o'zib ketmayapmizmi deb o'ylab qolamanda. Yo, men to'g'ridan to'g'ri Sarvar aka jurnalistlar bekor qolgan deb o'ylayman O'zbekistonda. Chunki katta narsalar haqida, siyosat haqida, chunki jurnalistika baribir siyosat bilan bog'liq, siyosiy qadamlar bilan bog'liq, siyosiy vaziyat bilan bog'liq jarayonlarni kuzatib boradigan bir kasb egalari. Agar shu narsalarni kuzatib bormaydigan bo'lsa, albatta u jurnalist bekor qoladi. O'zbekistondagi jurnalistlar menimcha bekor qolgan deb hisoblayman. Chunki siyosat haqida o'ylash mumkin emas, qattiqroq qaltisroq mavzu haqida o'ylash mumkin emas, erkinliklar hammasi cheklangan. Nimadir qilish kerak jurnalist. Kecha bir jurnalist Facebookda yozibdi: "O, maktab bitirish payti keldi, sovg'a salomlar ko'payib ketdi maktabga. Mana kecha bolam 25 ming so'm so'radi. Haligi nima deydi, o'qituvchini tilla zanjir taqqis kelib qopti" deb nima yozdi, haligi kommentlar yozyapti, har xil sharhlar yozyapti ijtimoiy tarmoqlarda. Keyin bittasiga savol berdi: "Nimaga o'qituvchi degani bu tilla zanjir taqmasinmi? Yoki bo'lmasa o'qituvchi degani bir qanaqadir sovg'a salom olib boshqa qilib u yaxshi yashamasinmi? U mahkummi shunaqangi yashashga? Uningga hukumat oylik bermasa, boshqa bermasa, nimaga bu tomonlarni ko'rsatmaysizlar?" desam, pop etib haligi nimasini o'chirib qo'ydi. Haligi nimasini, xuddi shunday. Yo'q, korrupsiya desanglar, odamlar bir pasda o'qituvchiga osilishadi. Shu ancha-muncha yilda bir marta oladigan sovg'asini mana korrupsiya. Qiziqdi. Mayli. Endi mana mayka masalasi, endi siz eslaysizmi yo'qmi? Menga sovet davrini eslatyapti. O'zi umuman O'zbekistondagi ko'p voqealar o'sha hech bir esir qulamagandek tuyulaveradi. Komsomolskiy pravda gazetasi jinsi kiyganni g'arbni malayi degan darajaga yetardi. Katta maqolalar yozilardi. Hozir ham xuddi shundayga o'xshayapti. Mayli, keling, boya aytdingiz, Chirchiqqa borib keldim bolalarni lagerga o'rnashtirmoqchi bo'ldim dedingiz. Nima bo'ldi? Nimani gaplashdingiz? Lager qanaqa hozir O'zbekistonda bolalar lageri dam olish? O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasiga borib, lagerlarda price listi bo'ladi, ya'ni o'sha narxlari bo'ladi. Narxlarga bunda qaradim, 300 mingdan tortib 1 million 300 ming, 1 million 400 ming, 2 milliongacha bo'lgan narxlar bor. Endi odam hamma qurbidan kelib chiqadi, hamma o'zining imkoniyatidan kelib chiqadi. Men eng arzon lager tanladim. Eng arzon lager O'zbekiston Mudofa vazirligini harbiy qismlarini haligi askarlarni bolalarga mo'ljallangan ekan. Siz, bu tong degan lager ekan. Sizni ham bolangizni olaveradimi u yerga? Yo'q, endi uni o'sha nimalardan tashqari, mana harbiy qismi haligi askarlar bolalardan tashqari, agar lagerlarga haligi o'rinlar bo'sh qoladigan bo'lsa, ular 100% miqdorda keyin fuqarolarga sotish huquqi bor. O'zi haqiqatan shunday nima qilingan, shuning uchun mana bolalarimga o'sha 310 ming so'mdan, ya'ni bu endi bir $90 atrofida bo'ladi, 14 kunlik, 13 kunlik o'sha hali yo'llanmalar olib keldim va lagerni o'sha shart-sharoitlari nimalari bilan tanishdim. Haqiqatan eng arzoni masalan O'zbekiston Mudofa vazirliginiki, undan sal yuqoriroqda o'sha davlat byudjetini boshqa tashkilotlarga haligi tegishli bo'lgan lagerlar. Yana bir marta 310 ming so'mga 14 kun, 13 kun bo'ladi. 13 kun davomida o'sha eski pioner lagerlariga o'xshagan bu lagerlar borib bevosita odamlar borib, endi bolalar borib dam olib kelishadi. Bu Toshkent viloyatini Bo'stonliq tumani hududiga kiruvchi mana shu Oqtosh degan pansionat yaqinidagi lagerlar, boshqa o'sha go'shalardagi bolalar dam olish oromgohlari. 310 ming so'm to'lasangiz, bolani uydan o'zlari olib ketib, o'zlari olib kelib qo'yishadimi yoki olib borib berishingiz kerakmi bolani? Yo'q, o'zlari olib ketib, o'zlari olib kelib qo'yishadi. Hamma narsasi ichida, endi bu aytaymanki, eng arzonlashtirilgan, eng haligi nima qilingan lager bu o'sha harbiy qismlarni askarlarini bolalari uchun, ya'ni harbiy qism odamlarini askar odamlarini bolalari uchun qilingan lager ekan. Eng arzoni shu ekan. Undan keyin qolganini o'zingiz ko'rasiz. Siz to'liq siz to'layotgan 310 ming to'liq 100% siz o'zingiz ko'tarayotgan narxmi yoki qandaydir bir o'sha kasaba sayozlar sizga bir chegira beradimi?
Yo, u o'zi harbiy qismi odamlariga 91 ming so'm, ya'ni 100 ming so'm, 97 ming so'm atrofida bo'lar ekan, ya'ni imtiyozli nimada ular 30% to'lashar ekan. Agar oddiy fuqarolar borib so'raydigan bo'lsa, oddiy fuqarolar bu yo'llanmalarni sotib oladigan bo'lsa, o'sha 100% narxlari 310 ming so'm ekan. Endi lager albatta haligi nima deydi, arzon beillat bo'lmaydi, qimmat behikmat bo'lmaydi deganday, lagerlari ham bir haligi nima deydi, sharoitlari endi juda zo'r bo'lmasa kerak menimcha, chunki ovqat sifatlari ham boshqalari ham Ha, hammasi endi manni qashib beradi ertalab shu. shunaqa bo'lsa kerak, shunaqa bo'lsa kerak. Lekin endi baribir har holda mana ko'p qavatli uyda har kuni maktab yo'q, to'polon qilib hali ko'chada yurgandan ko'ra har holda lagerga borsa cho'milib bo'milib keladi deb xursand bo'lib o'tiribman. Endi boyaroq 1 million so'mligi, 2 million so'mligi ham bor ekan dediz. U A bu bular bor endi, boy tashkilotlar bor. Masalan aytaylik, Qashqadaryoda Shurtangaz yoki bo'lmasa bir katta katta bir shunaqangi komplekslari puli ko'p, puldor, mana masalan Markaziy bank nimasi shunaqa ekan, yoki bo'lmasa boshqa bir boy tashkilotlar bor O'zbekistonda, masalan Olmaliq kon metallurgiya kombinati, tilla zavod, yoki bo'lmasa haligi nima deydi, moshina chiqaradigan zavod, bularni haligi narxlari ham o'ziga yarasha qimmat, milliondan nariyoqda turadi. Ularni o'sha yerda ishlaydigan odamlar bolalari endi shunaqangi joylarga borishadi. Tillo bolalar dam olarkanda endi unaqa joylarda. Albatta, endi bu qanaqadir o'ziga yarasha bir ijtimoiy nima ham bo'lsa kerak, endi nima deydi, darajasini bildiradigan darajada nima ham bo'lsa kerak odamlarni. Tamom. Toshkentdan bugun Abdurahmon Tashanov edi. Rahmat, Abdurahmon. Rahmat Sarvar aka.